Elitstroy obunachilari, sizlar uchun скидка ni bombasini qo'yganmiz. Mana bu ko'rayotgan самоклеющий обои lar 160 ming so'mdan bir so'm kamiga sotilmagan. Sizlar uchun 29 dekabrgacha xuddi shu ko'rayotgan самоклеющий обои larni 109 ming so'mdan shundoq sizlar uchun скидка ga tashlab yubordik. Manimcha, foydalanadigan joyi ko'ryapsizlar. Men sizlarga 70 ming, 80 ming so'm sotilgan sex variantni aytmayapman. Xitoy фабричный variantini aytyapman. Sifatiga bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas. O'zingiz kelib yopishish qobiliyatlarini bitta sinab ko'rib yuborasiz. Yoqadigan bo'lsa, 109 ming so'mdan bosib yuboradigan joyi. Endi buni tegidan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Любой variantini, любой assortimentini do'konimizdan topsanglar bo'ladi. Xullas, kelaverasizlar. Endi самоклеющий обои olganingizdan keyin uni nima chiroyli ko'rsatadi deydigan bo'lsangiz, mana bunaqa ko'rayotganingizdek декоративный taroqlar идеальный chiroyli ko'rsatadi. Xullas, xuddi shu ko'rayotgan tarog'inglarni 12 lik размер i deysizmi, 15, 20, 25, 30, 40 gacha bo'lgan размер i xohlaganingizni 10% скидка da Elitstroy do'konidan bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Uyingizni interyeriga mosini xohlaganingizni tanlab-tanlab 10% скидка da bemalol do'konimizdan olib ketsangiz bo'ladi. Xullas, manzilimizni eslatib o'taman. Chinoz shahar, Dehqon bozorini shundoq yonginasida joylashgan Elitstroy do'koni. Kelaverasizlar, bunaqa aksiyalardan foydalanib qolinglar. 29 dekabrgacha kutamiz.